Assalomu alaykum barcha kuzatuvchilar. 6 yanvar erta tong. Hali ham mana soat 15 da kam 9 bo'lyapti. Hali ham turibmiz yo'lda. Qo'yib yuborgan yo'q hech kimni. Qorni ko'rdilaring mana. Hamma yoq qor. Ko'ramiz endi. Voqealar rivoji nima bo'lar ekan. Mana shunaqa yo'l. Obuna bo'lishni unutmang, meni kuzatishda davom eting.